Yuzidan tuk chiqadigan qizlar aynan shu ma'lumotimni ko'rishingiz shart. Hozirda judayam ko'p shu muammo bilan kelishyapti. Yuzda tuklar paydo bo'ladi. Qizlar, ayollarimiz borib salonda yuzini terdirishadi va epilyatsiya qildirishadi. Шугаринг, воск и так далее. Ha, mana yuzimda tukim ko'payib ketyapti deyishadi, borib yengilgina yechim qilib bermoqchi bo'lishadi-da. Yuzimdagi tukni terib tashlasam, oldirib tashlasam, bundan qutulaman deb o'ylashadi. Lekin asosiy sababi o'sha gormonlarga bog'liq qiladi. Uni наоборот tekshirib, uni normaga keltirish kerak. A bular terdirgani hisobiga yuzda toshmalar paydo bo'lib, уже ikkilamchi kasallikni keltirib chiqarishyapti. Mana hozir ko'rib turganinglardek, bu qizlarimiz ham hammasi yuzini terdirgan yoki epilyatsiya qildirgan. Shuni oqibatida mana yuzda toshmalar paydo bo'lgan. Buni osongina yechim berib, yuz terisidagi tuklarni terish emas, ya'ni buni negizini, ildizini topish kerak. O'shani наоборот davolasanglar, to'g'irlasanglar, yuzdagi tuklarni ham soni kamayib boradi va terida hech qanaqa ortiqcha husnbuzarlar paydo bo'lmaydi.